я бы хотела посмотреть работу с особо тяжелыми больными. Уже на манге им камбердин, с Паркинсона ишляди, курдик, хоз биламиз қанақа қилиб уни билан ишлаймиз. Эпилепсияни кузатдик. Бular чунки ҳолатлар одатда одамлар 70-80% бўйин, умуртқа и тиза орағи билан келади, лекин оғир ҳолатлар ҳам кеп қоляпти. Унақа. Если вы согласитесь, оптикалсыз бир қопчиқи, ҳаммамиз баштаб кўрамиз. Гласиналарда анақа бор. Жуда кучли ҳолат формаси полиартрит ўтиб кетилган ноторли лечение бўлган. O'sha notarli lichenlarni oqibatida ularda sustavlar disfunksiyaga kelgan. Hattoki o'zi chiqib ketib, o'sha chiqib ketgan holat qotib qolgan joylari ham bor sustavlar, tibbiy sustavlar. Ana o'shalarni sekin ochishlik, joyiga qo'yishlik, manipulyatsiyalarni olib borishlik kerak. Menga bunda ko'proq vaqt kerak, o'shuncha bu yoqqa olib chiqsangiz, bo'lmasa o'sha yerda bular hozir sekin ko'r, yumshatib tursalar, qanaqadir praktika bo'ladi. Balki svyazkalar bular orqali tekshirsangiz bo'ladi ularda. Sapatilini bo'lmasa, singil, opa singil orqali tekshirsa bo'ladi. Ona orqali yoki ota orqali bolalarni shunday tekshirsa bo'ladi. Hozir bularda bo'sh qolmasdan turib svyazkani ham ozgina trenirovka qilib olsanglar yaxshi bo'ladi hozir. Keyin yana davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz bu yerda o'quvasiz-a? Kursantmiz, o'quvchi, student. Nimalikni o'qiyapsiz? Kineziologiya yangi fan, bu bemorlarni dori darmonsiz davolash, ya'ni o'z energiyasini, o'z harakatlari bilan to'g'ri taqsimlash yo'li bilan sog'ligini qayta tiklash. Qarang, qayerdan bu fikrga keldingiz shu anaqa kineziologiya qayerdan topdingiz? Nima uchun shuni tanladingiz? Bu kineziologiyani tanlaganimiz asosiy sababi men o'zim shifokorman. Mana shuncha yil 35 yildan beri dori darmon bilan bemorlarni davoladik. Lekin men dori darmonga qarshi emasman, lekin dori darmonsiz ham davolasa bo'larmikin degan fikr keldi. Chunki dori darmonni bitta meni fikrim emas, butun insoniyat biladi, bir joyga o'ta tez yordam beradi va undan qolgan joylarga esa asta-asta o'zini asoratli aks ta'sirlari bo'ladi. Shuning uchun kineziologiyani o'rganib, qiziqib o'rganib qaraganimda ham tez yordam beradi davolashga, ham o'zidan hech qanaqa asorat qoldirmaydi. Ya'ni bizni ichki filtr organlarimiz jigarga, oshqozonga, qora taloqqa va buyraklarimizga hech qanday aks ta'siri yo'q. Va bu uzoq muddatli medikament, ya'ni dorilar bilan zaharlanish degan holatga keltirmaydi. Shuning uchun bu meni shaxsiy fikrim. Tajribada yana ko'ramiz. Hozircha men kursantman, o'qib turibmiz. Mana 20 kun bir oy oralig'ida hozirgacha ko'rgan tajribamiz va uning natijalari shu xulosaga keltirdi. Ya'ni ham to'g'ri yo'l ekanligimni angladim. Agar svyazka noto'g'ri ishlayotgan bo'lsa yoki qanaqadir travma bo'ladigan bo'lsa hech qachon to'g'ri ishlamaydi tanadagi mushaklar. Bitta mana shu bo'g'imdagi buzilgan bog'lovchilarni noto'g'ri, nosoz ishlashi yelkaga og'riq berishi mumkin yoki tirsakka og'riq berishi mumkin. Agar bitta disfunksiya bo'ladigan bo'lsa, uni qarama-qarshi disfunksiyasi mana bu qo'ldagi pulsda bo'ladi. Mana shu tip bog'lovchida bo'ladi. Yoki bitta, yoki bitta. Asosan hozir bularda tekshirganimizda mishsani o'zida izanchali tekshirganimizda mana norma tanish emas chiqdi. Xo'sh, provokatsiya qilamiz. Normatamiz. Keyin mefasiyani tekshirish albatta mefasiyani provokatsiya qilib tekshirish kerak. Tekshirganimizda slabost beryapti, ya'ni kuchsiz. Demak shunda provokatsiya qilganda slabiy bo'ladigan bo'lsa mushaklar, demak mana shu mushakni o'zida muammo bor. Shunaqa bo'lishi mumkin. Izanchani boshidan slabiy bo'ladi. Provokatsiya qilganimizdan keyin kuchi bo'ladi. Agar shunaqa holatda bo'ladigan bo'lsa, demak bilasizlarki, bu yerda shu tanada qaysidir svyazkada nosozlik bor. Ya'ni qaysidir bo'g'imni bog'lovchilari
disfunksiyada. Svyazhniy pokrov deyiladi, o'sha to'qimalarni o'zini mikrofibra deyiladi, o'sha narsalar hammasi chuqur, kuchli, o'zining harakati bor, o'zining biomexanikasi bor. Agar o'sha yerda impuls, periferik impuls to'g'ri yetib kelmaydigan bo'lsa, demak, shu sustavlarda nosozlik keltirib, tanadagi ishlash jarayonini buzadi. Ya'ni o'sha og'riq keltirib chiqarishi mumkin. O'tirganda, yotganda og'riq bo'lishi mumkin yoki harakatlida og'riq bo'ladi. O'sha og'riqlarni shu yuzaga keltirayotgan bo'ladi. Lekin bizning vazifamiz o'shani aniqlab turib, olib tashlab to'g'ri lechenie qilishimiz kerak. Oddiy narsalar bilan lechenie qilinadi. Bunga bir oylik fizioterapiya olish kerak emas yoki mumkinlar fizioterapiya olish kerak emas. Demak, terapevt to'g'ri yondashadigan bo'lsa, qoida bilan demak, bu bizning patsientimiz tez yaxshi bo'lishni boshlaydi, tanadagi hosil bo'layotgan og'riqlar ketishni boshlaydi. Maqsad shu, tezroq kam lechenie qilib turib, tezroq oyoq turg'izib yuborish maqsad. Bu metodika shuni talab qiladi, shuni beradi imkoniyatini. Bizning maqsadimiz shularni o'rganib, odamlarga yordam berish. Xo'p, ketdik. Yana bitta bizga fasciyalni ventralni deydik, oldi tarafdagi sep ko'rdik, ya'ni zanjir deylik. Zanjirga kiruvchi mushaklar bor, bu zanjirga kiruvchi bo'g'imlar bor. Bizani o'sha terapevtni zadachasi, maqsadi shuni to'g'ri topish kerak. Qatta muammo bor. Hozir qilayotgan testlarimiz, ya'ni o'shuni ko'rsatib beradigan jarayon. Hozir glubinniy sep deymiz, o'sha chuqurlikda yotgan zanjirlarga bog'liq bo'lgan mushaklar va miofasciyani tekshiramiz. Mana bu hozir 5-chi pavzachniy mushaklarni test qilamiz. Ko'taring yuqoriga qarsdim. Qarshilik qiling. Slabo. Demak, boshlarni ko'taramiz. Miofasciyani provokatsiya qilamiz hozir. Ko'taring yuqoriga qarsdim. Mana bo'ladi shu chuqur, ya'ni glubinniy sepda qaysidir svyazka bog'lovchi shikastlangan. Shuni topishimiz kerak. Asosan buni topish uchun hozir bizga magnit kerak bo'ladi. Magnitimiz bor ekanmi yo'qmi? Ha, bor ekan. Mana magnitda yujniy polis, mana plyusda plus ustiga qo'yadigan bo'lsak, demak, o'sha yujniy chast bo'ladi, yujniy polis. Nima qilib beradi? O'sha nosoz ishlayotgan mushakni ustiga qo'ysak, o'tkazuvchanligini yaxshi qilib beribdir. O'sha nosoz kuchsiz bo'lib turgan mushaklarni kuchga keltirib beradi. Ya'ni periferik impulsni o'tishiga sabab bo'ladi. O'shani ustiga qo'ysak agar. Bog'lovchilarda ham xuddi shunaqa. Mushakni muammosi bilan bog'lovchilar muammosi boshqacha bir-biriga farq qiluvchi metodika, ya'ni boshqacha lechenie qilinadi mushaklarga nisbatan. Hozir bularga agar shu bo'g'imda muammo bo'ladigan bo'lsa, haligi provokatsiya qilib turgan, miofasciyani provokatsiya qilgan joyimizda test qilganimizda normotonishniy bo'ladi. Demak, biz bilamizki, bu yerda kuch keladigan bo'lsa, magnit qo'yganimizda kuch keladigan bo'lsa, demak, shu yerda muammo bor. Boshingizga yana provokatsiya qiling, tepaga ko'taring, sal teparoq ko'taring boshingizni. Mana mana shunda. Yuqoriga ko'taring endi, qattiq. Bo'ladi, mana shunda bor ekan. Agar hozir magnitni oladigan bo'lsam, qo'yib turaylik, ko'taring yuqoriga. Kuch bo'lmaydi. Ko'tarilganda mana. Ko'taringan. Demak, haligi kuchni oshirib beryapti, ya'ni. Изначально mana boshidan qo'yamiz. Qo'ying, qo'ying. Yo'q, to'g'ri qo'yib oling. Ko'tar. Keldi anaqasa slabiy bo'ldi. Ko'targanimizda kuch kelyapti. Yana shu yerda qo'yamiz edi. Shu bo'g'imga. Aslanimli bo'ladigan bo'lsa, demak, mana shu yerda qanaqadir muammo bor. Yana tekshirib ko'ramiz. Qo'limizda o'sha nimalar bor. Iltimos qilamiz, shu patsient o'zi ushasa ham bo'ladi. Ushlab turasiz mana shunda. Mana mana bitta suyagi. Demak, bular glubinniyga kiradi. Glubinniy sep. Yuqoriga ko'taring, qattiqmi? Boshingizni qo'yib turing.
Ko'taring. Bu yerda kuch bo'ladi. Agar olsam kuch bo'lmaydi. Ko'taramayapsa? Bizga o'sha kakas temadagi holat, o'sha svyazkalarda muammo bor bo'ladi. Qaysidir bo'g'imda, ya'ni hozir bir magnit bilan aniqlashtirsak, bitta mana mana shu sustavda muammo bor. Shuni topishimiz kerak, shuni lishenya qilish usul bilan o'tamiz bugun. Shuni praktika qilish kerak. Men spetsialni hozir lishenya qilmayman bularga. O'zimiz praktika qilib, o'zaro hozir lishenya qilasizlar, o'zingizda shu praktika bo'lib bitani bo'lish kerak. Demak, o'sha sizlarga shunaqa muammo bilan kelsa, demak, tez tuzalib boradigan holatda bo'lishingiz kerak. Burchakdagi sustav, ya'ni bo'g'imda bo'ladi. Agar tizzada bo'ladigan bo'lsa, tirsakda qidirardim men. Demak, Jozef Sherif shuni topgan, magnit bilan shu nosozliklarni topish oddiy yo'l bilan chuqur muammo bo'lib turgan. Hech qanaqa fizioterapiya ham yordam bermagan, balki lechenialarni qanchadan biri olib kelayotgan odammi, shu muammosi shu sizlarni bilimingizlar bilan shularni to'g'ri o'rganishlar bilan, o'sha yondashishlar bilan patsientlarga tez muammoni hal qilib, o'sha tanasidagi kasalliklarga, og'riqlarga shu sababchi bo'lsa, o'sha og'riqlar yo'qoladi. Hozir bilan yaxshilab ko'ramiz, lechenya qilishga shoshilmaymiz-da. Shu problema agar prioritet bo'lsa, demak, boshqa nosozliklarni keltirib chiqargan bo'ladi tanada. Tushunalim? Shu boshqa nosozliklarni ham hammasini topib, terapevt zadachasi ustranit qilish kerak tezlik bilan. Bilan aniq topib turib, uni ustranit qilish lechenya qilish kerak. Lechenya vaqtlari ham juda ham qisqa vaqtda tez vastanovleniy bo'ladi bunda. Shunday. Pax qo'yadi adamlar. Dabay. Spaxovina na работаете? Yo, bularda hozir hammasi tekshiriladi. Ush tekshirilganda shuni ham prioriteti bo'ladi. Shu organizmdagi tanadagi nosozlikni yuzaga keltirayotgan bitta sabab bo'ladi. O'sha sababini topishimiz kerak. Balki bu ikinci darajali muammodir. Lekin sizlar vazifalar hammasini tekshirib chiqishingiz kerak. Ya'ni hozir bularda 9 ta miofasiya bo'lsa, ularning hammasini tekshirib chiqishimiz kerak. Mana birinchi fleksorlar olamiz, qo'shimcha bu yerda ключич, передний пучок, дельтовидный ishlaydi, shuni tekshiramiz. Shu holatda etadi. Yo'q. Normal turamiz. Normal ishlayapti. Shu mushsi orqali ham tekshirib ketaveramiz. Tani. Yaxshi. Yuqori qismdagi mushaklar fleksorlar to'g'ri ishlayapti bo'ladi. Lekin nijniy konechnostlarda muammolar bor. Bu bel charchashiga, belda og'riqlar yoki noqulayliklar yaratadi odamga. Agar bilardimki bundoq qilganimda shu slabli chiqdi, ha, misol deylik. Qo'ying boshingizni. Izначально слабость chiqdi mana. Слабость, ha? Kuch yo'q. Miofasiyani provokatsiya qilganimizda ham agar slabost chiqadigan bo'lsa, qo'ying boshingizni. Demak, shu liniyaga kiruvchi qaysidir mushaklar butun tanada silikon olamiz, shu yerda yotgan, shu miofasiyaga teguvchi bo'lgan mushaklarda qanaqadir muammo bor, uni topamiz. Bizda qo'limizda o'sha 5 ta asbob uskuna deymiz-a, nima deydi? Instrument. O'sha bizga podskazka beradi, provokatsiya qilamiz, tekshirib ko'ramiz. Agar vastanovleniy bo'lgan bo'lsa, o'sha joyda muammo bo'ladi. Demak, deylik, mana shu maloberchovoy mushaklar ham shu lateralni chastiga kiradi. Demak, shuni provokatsiya qilib ko'ramiz. Keyin buni nosozligini qo'lni qo'yib ko'ramiz, terapevtik lokalizatsiya qilib ko'ramiz-da. Aytib qo'yasiz, da. Yana o'sha izначально слабость мышцам tekshirib ko'ramiz. Bunda ham vastanovleniy bo'ladi. Prostokovina qilamiz. Demak, yo'q, bu prioritet emas. Yo'q, bu prioritet emas. Prioritet bu yerda. Mana prioritet. Chiqdi. Demak, lechenya qilayotganimizda prioritet lechenya qilinadi klassikada. Ay. Bir qadar kinezologiyada.
Mimetiz gerekse de uçke var. Hop, onu koyduk. Hala iznaçeli slabı bu atkanmışsa, vastanavleni bolad. Çünkü inervasası şuna, diagonal misli. Hazır prioritet mi, prioritet mas mı? Bari oşu cöyge koyadigen bu seyiz, nasıl bu atkan impulslar tanabiladdi, sırazı vastanavleni berad. Bunu buladı, vastanavleni berad. Kutari. Berad. Lekin qotganda betga magnit qo'yiladi klassikada. Xo'p, magnit turibdi deylik, ha? Demak, shu svaskan to'xtib turib, og'riydigan joyi bo'ladi bu yerda ham. Og'riyapti. Mana shu. Shunaqadir. Men vibratsiya beraman, tortaman ozgina. Vibratsiya beraman, tortaman. Bu buqolni 1 minut, 3 minutgacha davom etadi. Skolka minut? Uzoqligi. 3 minut. Endi bu yerda magnit turishi kerak. Qo'l oyog'ingizni bog'lab qo'ying. Aha. Mana, lechenik ketyapti hozir. Bo'lmadi. Bo'lmadi nodirakan. Og'ri ketishi kerak. Og'ri ketguncha qilaman. Yengil. I manipulyatsiya ozgina tortiladi. Buni harakat keltiriladi svaskada. O'sha yerga vibratsiya berilsa, haliga svashni pokrovlar o'z joyiga kelib oladi. Qattiqdir shu yerda o'sha bo'lgan shu aktivoy sustav pulsda. Oldim, kamaydim. Demak, men olamizdi haliga ko'tar. To'g'ri qilgan bo'lsak, normal tanishni bo'ladi. I ko'targanimizda normal tanishni bo'ladi. Demak, boyiga disfunksiyalarni tekshirib ko'ramiz. Bularda ko'taring qaragan. Yaxshi. Bular degan lateralni slabiy chiqdi. Buni ham tekshirib ko'ramiz. Aytaring. O'sha prioritet mana shu muammo bo'lganligi uchun haliga lateralni ko'rsatgan disfunksiyani ham vastanavleniyni qo'yadi. To'g'ri shuyla. Ustoz, mышечный аппарат имеет связь с внутренними органами, а связочный аппарат он имеет? Связочный аппарат ham ichki organga bog'liq bo'lishi mumkin. Bog'liq bo'lishi mumkin. O'sha keyingi darslarimizda o'tamiz, keyingi modullarda o'sha hammasi tushuntirib berilgan. Qanaqa bitta chuqur muammolar ketadi. Endi biz yuzaki 1-chi, 2-chi, 3-chi sinflardan boshlab ketyapmiz, u yerga yetib boramiz. Haligi yuqori kurslar bor. Ba'zida o'sha emotsional состояниелар shu narshiniyam qilishi mumkin. Shu emotsionallik bilan strukturan ichida qanaqa mutanosiblik bor. O'shani ajratib olishimiz kerak. Uni ajratib olish uchun o'sha terapevtda o'sha bilimli bo'lish kerak. Kineziologiya bu o'z tanasi bilan uyg'un yashash, o'z tanasini eshita bilish demakdir. Dori-darmon siz uchun va yaxshi kayfiyat. Kineziologiya bu kuchli harakat. Kineziologiya bu kelajak meditsinasi. Men kineziologiyani tanladim. Kineziologiya bu sog'lom harakat. Siz kineziolog bo'lmoqchimisiz? Bunga imkoniyatimiz bor. Sizlar uchun sharoit yaratganmiz. Klinika qoshida kineziologiya kurslarini ochganmiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz kineziologiyani tanlaymiz. Azizlar, sog'lom kelajak va sog'lom hayotga erishish bu sizning qo'lingizda.